Aziz yurttaşlar, bu benim yurtum telekanalı ve hoş gördük korsatı. Sizler bilan esa her daim gidek manu Chexar Qalandarzoda. Assalomu alaykum. Aziz yurttaşlar, bugünkü sayohatimiz Buxoro shahri bo'ylab bo'lib o'tadi. İshontirib ayta olamiz ki, aynan Buxoro shahrida ko'p sayohat bo'lgan bo'lsa ham, bugünkü sayohat boshqalardan ancha farqladi. Nimasi bilan deysizmi? Buni hozir bilib olasiz. Har doim ko'rsatuvni tasvirga olish uchun biz o'zimiz yo'lga otinar edik. Bu safar sal boshqacharoq yo'l tutdik. Biz tur firma bilan gaplashib, o'zimiz yakka borish bilan tur firma orqali sayohat qilishni qulayliklarni ko'rsatib berishga qaror qildik. Shunday qilib, biz Toshkentdan tur buyurtma qilganimiz uchun vokzaldan to'g'ri tur firma taraf yo'l oldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Travel kompaniyasi. İçkarda kutu yapsızı. Rahmat, rahmat. Assalamu alaikum. Rahmat, şunlarım cöyüken. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Orma, yaşımsız? Aynen, biz anı tur kampanyamız tanıganızdan cüdayan mamlumuz. Rahmat. Feruzopa, aynen Buxoro şahriga. Umma Buxoro vilayetim cüdayan köp taşif buyurganımız, cüdayan kursatularımız köp. Ve öyleyemem ki bugünkü bizim sayohatımız har doim sayohatlarimizdan farqladi çünkü bizni ko'rsatuvimizni muntazam tomosha qiladigan tomoshabinlar yaxshi bilishadi, eksklyuziv ma'lumotlar berib borishga harakat qilamiz. Aynan Anor Travel tanlaganimizga sabab esa bugungi ko'rsatuvimiz ham boshqalardan o'zgacha farq qilishni xohlayapmiz. Qanday marshrutlar bor aynan Anor Travelda? Sizni ko'rsatuvlaringizni juda ko'p marotaba ko'rib borganmiz. Aynan siz uchun eksklyuziv dasturlarimizni tayyorlaganmiz. Asosan Buxoroga keladigan sayohatchilarimiz Buxoroning asosiy obyektlaridan biri Labo Havuz, Ark, Qo'rg'oni, Minora-i Kalon, Poy-i Kalon. Mana shu obyektlar bo'yicha sayohat qilishadi. Aynan siz uchun bugun biz eksklyuziv dasturlarimizni tayyorlaganmiz. Rahmat. O'ylaymanki, bu sizga manzur bo'ladi. Xudo xolasa. Bu bizga ham qiziq, nimaga deganda, aynan Buxoro deganda ko'pchilik haqiqatan ham yozib aytganlaridek, Poy-i Kalon arkni umuman olganda eski shaharni tushunishadi. Lekin Buxoro-i Sharifda shunaqa joylar, shunaqa mashhurlar borki, hattoki Buxoroni o'zida yashab turib ham bilmaydiganlar bor. Biz aynan bu ko'rsatuvlarimiz, ko'rsatuvimiz, xushko'rlik ko'rsatuv umuman Buxoro shahrida juda ko'p bo'lganligi uchun buni ko'p guvohi bo'lganman. Feruzopa, to'g'risini aytsam juda ham qiziqib ketyapman, chunki boya aytib o'tganimizdek, Buxoro shahrida juda ham ko'p ko'rsatuv tayyorlaganmiz. Biz bormagan joylar ham bor ekanda. Yoki borgan ekanmiz. Shu narsani sal o'ylab qoldim hozir. Eksklyuziv deb aytyapsiz. Qanday joylar bular? Bugungi sirli sayohatingiz dasturi aynan mana shu papkaning ichida joylashgan. Sirli. Demak, azizlar, Buxoro sharif bo'ylab sirli sayohatga ostanamiz. O'ylaymanki, bu ko'rsatuvimiz nafaqat menga, balki aziz tomoshabinlaringiz sizlarga ham juda ham qiziq bo'ladi. Feruzopa, sizga rahmat. Sizga ham rahmat. Xush kelibsiz. Sog' bo'ling. Biz esa sizga hamrohlik qilamiz. Xullas, biz sayohatimizni boshladik. Aziz yurtdoshlar, biz hozir Buxoro shahrida joylashgan Sayfiddin Buxoroziy maqbaralarga keldik va shu bilan birgalikda uni insonning nomi bilan bu yerda jome masjid ham bor. Hozir aynan bu yerga kiramiz va u inson kim bo'lganlar, batafsil hammasini gapirib berishga harakat qilamiz. Qani, ketdik. Asl ismlari Abul Malik Said bin Mutaxhir bo'lgan. Ulzot 1190-yil Xurosonning Boxarz qishlog'ida tavallud topganlar. Shuning uchun ul zotni aynan Buxoroziy taxalluslari bilan nomlashgan. Sayfiddin Buxoroziy avvaliga Hirot va Nishopur madrasalarida tahsil olganlar. Makka va Madinaga safar qilganlar. Keyinchalik Xorazm va Buxoroda muqim yashagan zotdirlar. Azizlar, bu masjid 14-asrda barpo etilgan va hozirgi kungacha deyarli asl holicha saqlanib turibdi. Bu inson kim bo'lganlar? Bu inson Najmiddin Kubroning shogirdlari va aynan Buxoroga, Xurosondan Buxoroga kelganlar va 40 yil davomida aynan bu yerdagi insonlarga ilm o'rgatgan ekanlar. Va shu bilan birgalikda shu yerda vafot etganlar va maqbaralar ham boya aytib o'tganimizdek shu yerda joylashgan. Aynan bu yerda o'zlarining qabrlari va oila a'zolarining qabrlari ham aynan shu yerda joylashgan.
Haqiqatan ham lekin bu joyni bu inson borligini tarixchilar ko'p insonlar biladi, lekin umuman olganda ko'pchilik bu ma'lumotlarga ega emas deb hisoblanadi. Chunki shaxsan o'zim ham Buxoro shahri juda ko'p kelgan bo'lsa ham bu joy haqida ma'lumotga ega emas edim. Ul zotni xalq orasida shayxi olam deb atashgan va Sayfiddin Boxarziyni hozirgi kungacha bir qator kitoblari yetib kelgan. Shayxi olam, ya'ni Sayfiddin Boxarziy o'z davrida yetuk olimlardan biri hisoblanib, Buxoroda islom dinini targ'ib qilishda shuningdek Kubroviy tariqatini keng yoyilishda juda katta o'z hissalarini qo'shganlar. Bundan tashqari hozirgi kungacha hozirgi avlod uchun juda ko'plab asarlarni qoldirib ketganlar, jumladan Risolai Dar-i-Ishq, Vasiyatnoma, Sharh kabi asarlar muallifi hamdir. Buxoro hududida juda katta obro' e'tiborli inson sifatida barcha insonlar o'sha vaqtda shayxi olam, ya'ni olam shayxi degan nomni berishadi. Aziz yurttaşlar, tarixiy ma'lumotlardan kelib chiqqan holda bilamizki 13-asrda aynan Buxoro hududi ham Mo'g'ullar bosqiniga uchragan. Sayfiddin Boxarziyning xalq o'rtasidagi kuchli nufuzidan cho'chigan Mo'g'ul hukmdorlari u bilan hisoblashishga majbur bo'lishgan. Va aynan Mo'g'ullar bu yerlarni bosib olgandan keyin mahalliy aholini bo'ysundirishning yo'lini juda ko'p qidirishgan. Chunki nimaga deganda mahalliy aholi ularga bo'ysunmagan. Va aynan ular Sayfiddin Boxarziy hazratlarini oldiga kelib, aynan yo'l yo'riq so'raydi. Va hazrat ularga yordam berishlarini aytadilar, faqat bitta shart bilan: islom dinini qabul qilasizlar deb. Va keyinchalik esa mana shu mo'g'ullar islom dinini qabul qilib, nafaqat o'zlari, balki askarlari, zodagonlar hammalari mana shu zotga shogird tushib va bu zot vafot etganlaridan keyin hattoki mo'g'ullar mana shu masjidni qurdirgan ekan 14-asrga kelib. 15-asrda yozilgan tarixiy Bonaqati asarida keltirilishicha, Mo'g'ul xoqonlari Munkexon, Xulaguxon, Xubilayxonlarning onasi Suyur Ko'ktana beka Buxoroda Xoniya madrasasi va xonaqoh qurdirib, unga juda ko'p qishloqlarni vaqf qilgan. Hamda Sayfiddin Boxarziyni mudarris va mutavalli qilib tayinlagan. Va aynan bu insonni ham vasiyatiga binoan mana shu zotni maqbaralari yoniga aynan Buyon Kulixon ham dafn etiladi. Buyon Kulixon kim? Bu inson Mo'g'ullarni xoni bo'lgan o'z davrida. Azizlar, yana bir narsaga razm soldimki, aynan 14-asrda bu maqbara qurilgan bo'lsa asl holicha saqlanib turibdi. Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin asl holicha. Bu yer maqbara, mana bu ichkarida esa aynan Mo'g'ul xonini qabri joylashgan. Sayohatimizni davom ettiramiz. Azizlar, yana bir tarixiy masjidga keldik. Bu Fayzobod xonaqoh jomi masjidi 16-asrda qurilgan ekan. Kim tomonidan qurilgan? Qaysi hukmdor tomonidan qurilgan yoki qaysidir bir tadbirkor tomonidan qurilganligini hozir birgalikda bilib olamiz. 16-asrda qurilgan Fayzobod xonaqoh jomi masjidi. Bu masjidni Muhammad Shoh Aqsaviy qurdirganlar. U inson kim bo'lganlar? U inson Mahdumiy Azam hazratlarini shogirdlari bo'lganlar va aynan u insonni ko'rsatmalari bilan Buxoroga keladilar va aynan mana shu yerda bu yerdagilarga ilm o'rgatadilar 16-asrda va mana shu yerda vafot etib, shu yerda dafn etiladilar. Bu masjiddan tashqari yana eski shaharda bu inson masjid va madrasa ham qurdirgan ekanlar. Mana azizlar, biz bilgan ma'lumotlarni yetkazib berishga harakat qildik. To'g'risini aytsam, aynan sayohatimizni boshlayotgan paytimiz bu darajada bilmaydigan ma'lumotlar ham, bu darajada bilmaydigan joylarga boramiz deb hech ham o'ylamagandim, lekin sayohatimiz hali deyarli endi boshlandi. Har bitta borayotgan joyimiz haqidagi ma'lumotlarni to'g'risini aytsam, men eshitmagan ekanman. Shunga ham aytilsa kerak, Buxoro sharif bu ertak shahar azizlar. Qani ketdik.
Mana shunday hovuzlarni Buxoroda har bir qadamni ko'rish o'rganib qolganmiz. Bu hovuzlar nima uchun qurilganizlar? Chunki aynan Buxoro bu tog' yo'qligi uchun va suv tanqis bo'lganligi uchun mana shunday taxminiy ma'lumotlarga qaraganda tarixda Buxoro shahrida, Buxoro hududida aynan mana shu hovuzlardan 83 ta bor ekan. Bu suv to'ldirilgan ham iste'mol uchun ham sug'orish uchun. Ya'ni o'sha daraxtlarni, o'simliklarni sug'orish uchun ham mana shunday hovuzlar vaqtida qurilgan. Ana endi bu joy haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, bu yerda madrasa bor. Bular ayollar madrasasi. Mana bu chap qo'limdagi validai Abdulaziz Xon. Bu esa Joybori Kalon madrasasi. Bu ham ayollar madrasasi. Va buni ham aytib o'tishimiz kerakki, hozirgi paytgacha, hozirgi kungacha faoliyat yuritib keladi. Endi ayollar madrasasi bo'lganligi uchun bu yerga kirishimiz biz mumkin emas. Shunchaki aynan bu madrasalar nechinchi yilda qurilgan, kim tomonidan qurilganligini esa aytib beramiz. Joybori Kalon madrasasi Subxon Quluxon davrida, ya'ni 17-asr oxiri 18-asr boshlarida Buxoro hokimi Abdulaziz Xon farmoni bilan barpo qilingan. Madrasaning qurilishida Abdulaziz Xonning onasi Oyposhsha bibi bosh qosh bo'lganlar. Ular nihoyatda ma'rifatli, taqvoli ayol bo'lib, madrasa uchun mablag' ayamaganlar. Madrasa bilan bir qatorda validai Abdulaziz Xon jomi masjidi ham aynan o'sha davrda qad ko'targan. Bu umumiy arxitektur ansamblini esa hovuz, ya'ni havzi nav ham birlashtirib turgan. Joybori so'zi ma'nosi haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, Oyposhsha bibining nasllariga ishora bo'lib, bu so'z yuksak martabali, ulug' mavqeli kabi ma'nolarni anglatadi. Sayohatga qiziqib ketib, mehmonxonaga joylashish yodimdan ko'tarilibdi. Darrov o'sha yerga yo'l oldim. Aytgancha, tur xarid qilsangiz, albatta mehmonxona ham to'lovga kiradi. Bugun biz o'zingiz borsangiz, xonalar qaysi narxdan tushishini ko'rsatib beramiz. Assalomu alaykum. Hurmatli kasbimiz bilan xush bo'linglar. Xush bo'linglar. Xona bronlagandim. Hurmatli tomoshabinlar, sizlarga qiziq bo'lsa kerak, bu mehmonxonani nechta xonasi bor, qulayliklari, sharoitlari qanaqa, buni birgalikda ko'rib olamiz. Agar iloji bo'lsa, iltimosim bor. Men qoladigan xonadan tashqari, ya'ni bosh xonadan ham ko'rsatsanglar, chunki tomoshabinlarga ham tushunarliroq bo'lardi. Bu ishda Jahongir aka mutaxassisimiz borlar. O'shani chaqirib beramiz. Bo'ldi. To'liq ma'lumotlarni beramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Nechta biz e'lon olamiz. Assalomu alaykum, aka yaxshimisiz? Jahongir aka, nechta xona bor bu mehmonxonada? Umumiy hisobda? 3 qavatdagi bo'ladi bular. 30 ta xona. 30 ta xona bo'lsa, demak 60 ta odamga joy bor degan, to'g'rimi? Hozir qaysi xonaga boryapsiz aka? Sizning xonangizga. Ha, meni xonamga. Oho. Bu demak meni xonam. Ha. Ne gap ya? O. Gap. Gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham chiroyli bezatilgan. Xonamiz yana bir asalligi shahar markazida joylashgan. Balkonga chiqib bemalol. Ha, balkon ham bormi? Maylim ko'rsam. Markazdan. O. Yaqin orada qor yog'maganda Buxoroda, bu yaqin yillar ichida. Gap bo'lishi mumkin emas. Jahongir aka, endi savol tug'iladi, keladigan mehmonda aynan to'lovni ichiga nimalar kiradi? Transfer kirishini bildim, bu faqat menga ham yoki boshqalarga transfer kiradi? Masalan, sizning xonangiz luks xona, buning ichiga kutib olish, kuzatib qo'yish, izlashtirish, svetsk stol. Sauna bassenlari bor. Sauna ikki xil toifaga ega. Turetskiy, Epinskiy. Aha. Ular demak hammasi to'lov ichiga deb. Luks xonalarda. Luks xonalarda. Luks. Full luks. Unaqa standart xonalarga yo'q. Luksda bor. Agar bunday xizmatlardan foydalanmoqchi bo'lsangiz, luks luksni tanlashingiz to'g'ri keladi. Aynan luksda bor. A standartda ovqati nonushta ertalabki to'lovchi kiradigan tushunish bo'yicha. Aha.
Mesela standartta kalgan mehmon basenga yoki sauna kirmoqchi bo'lsa-chi? Sauna basenimiz zakriti, ochiq emas. 7 kishigacha oladi. Bir kishimi, mehmon 3 kishimi, 5 kishi kelganmi? Birinchi soat 300 ming, ikkinchi soat o'tsa 500 ming to'lov. Tushunarli. Xullas bu yerda yana go'zallik saloni ham bor ekan. Ana endi boshqa xonalarni ham ko'rsak. Keyin Jahongir aka, siz bu yerda menejermisiz? Yo, men asoschisi mana. Ha, bu yoqni. Ha, unda beradigan savolim to'g'ri bo'ladi. Nima degan siz bilasiz? Nimaga aka Dendi deb nomlanadi bu mehmonxona? Agar Dendi bo'lganda, nimaga Dendi deb so'raysiz? So'ramasdim, lekin haqiqatan oddiy nom bo'lgan, albatta so'ramasdim. Yana bir narsa yo'qdi, Jahongir aka, mana ikkinchi xonaga kiryapmiz. Aynan Buxoro Sharif haqidagi rolik bu ekranda ham ko'rsatilyapti. Bu ham keladigan mehmonga qanaqadir bir e'tibor. Qolaversa, nafaqat o'zimizni mahalliy sayyohlarimiz, balki chet eldan keladigan bo'lsa, albatta buni ko'radi. Chunki o'zimizdan qiyos, biz ham boshqa davlatga borsak, albatta o'sha davlat haqidagi roliklarni ko'ramiz. Bu ham bitta e'tibor, bu ham bitta plus. Ha, zavtrak payti ham restoranga qo'yamiz, deyarli Buxoro degan YouTube'ga bo'l. Gap bo'lishi mumkin emas. Ko'pchilik dam olishga borsa, bir o'zi qolgisi keladi xonada. Ko'pgina mehmonxonalarda bir kishilik xonalar yo'q. A bu mehmonxona bormi yo'q? Yaxshi savol berdingiz. Eng qadoy xonamiz ichi o'zi. Ha, bir kishilik. Bir kishilik xonalarimiz, ko'pchilik kelgan paytda bir kishilik xona qiziqadi. Bir kishilik balkonli xonamiz ham bor, bir kishilik balkonsiz xonamiz ham bor. Yo'l tarafga qaragan xonamiz ham bor, ichkari hovli tarafga qaragan xonamiz ham bor. Aha, unda yaxshi ekan. Nafaqat bir kishilik va 3 kishilik xonamiz ham bor. Aha. Aka, men qolgan lyuks xona bor-ku. Ko'cha tarafga qaragan, to'g'rimi? Ha. Xuddi shunaqa lyuks xonani hovliga qaragan ham bormi? Balkonli ham. Hovli tarafga. Ko'rsak bo'ladi. Bo'ldi. Mana bu sizga aytgan xona. Ha. Hovli tarafga qaragan lyuks xona. Demak, bunaqa variant ham bor. Xohlasangiz, endi hamma xonalar ham shunaqasidan bor-ku. Lekin lyuks xohlayman deydigan bo'lsangiz, ko'chaga qaraganda ham bor ekan va hovliga qaraganda ham. Bu yerda ham balkonim bor-ku, asosan. Yo, bismillah. O, bu xonaning ham narxi bir xil, narigi lyuks bilan. Tushunarli. Qaysi lyuks yo'qdi sizga tashqi tarafga qaragan? Menga unisi yo'qdi. Ko'chaga, ya'ni ko'chaga qaragan. Demak, mehmonxonaga joylashdim. Va sayohatimni davom ettiraman. Aziz yurtdoshlar, sayohat qilish uchun nima kerak? Birinchi o'rinda xohish, ikkinchi o'rinda mablag'. Kichik bir maslahatim, agar siz sayohat qilmoqchi bo'lsangiz, yakka o'zingiz sayohat qilmoqchi bo'lsangiz, bu, ya'ni masalan, oila davrasi, do'stlar davrasi sayohat qilmoqchisiz, o'zingiz avtomobilingizga o'tirib, taksiga o'tirib, aynan sayohat qilmoqchisiz. Bu sizga qimmatga tushishi aniq. Lekin tur firma orqali sayohatingizni amalga oshiradigan bo'lsangiz, bu sizga anchagina arzonga tushishi aniq. Biz har doim sayohatda yurganimiz uchun aynan bu qulay takliflarni sizlarga aytib beryapmiz. Xullas, sayohatimiz davom etadi. Biz Buxoro shahrining eski shahar hududidagi ko'pchilik bilmaydigan manziliga boramiz. Aziz yurtdoshlar, biz hozir yana bir masjidga keldik. 16 asrda barpo etilgan. Bu masjidning nomi Masjidi Baland deb nomlanadi. Bunday nomlanishiga sabab esa uning poydevori boshqa masjidlarga qaraganda anchagina baland bo'lganida. To'g'ri, Buxoro shahrida umuman olganda Buxoro viloyatida masjidlar juda ham ko'p. Deyarli har bir mahallada masjidlar bor. Lekin aynan biz bu masjidga kelishimizga sabab esa o'zgacha arxitektura, o'zgacha ko'rinish. Hozir bunga o'zingiz amin bo'lasiz, xudo xolasa. Qani, ketdik. Juda ham noodatiy tarzda qurilgan. Va mana bu peshtoqlari ham juda baland joylashgan. Agar yaxshilab razm solsangiz, 16 asrda qanday qurilgan bo'lsa, hozir ham xuddi shunday saqlanib qolingan. Oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, o'zini ko'rinish va sifatini yo'qotmagan holda hozirgi davrgacha mana saqlanib qolyapti. Hatto mana bu ustunlarda ham. Oldingi shu nafaqat masjid, umuman imorat qurganlar qanaqa xomashyodan foydalanishgan bilmadim. Asrlar o'tsa ham o'zining sifatini yo'qotmaydi. Lekin bir ba'zi qurilishlar bor,
yilga ham bormaydi. Ana endi masjidga kiramiz. Bir necha asrlar o'tgan bo'lsa ham o'zining chiroyi bilan bu masjid ko'pgina sayyohlarni jalb etishi aniq. Haqiqatan inson o'yiga toladi izlar nima deganda 16-chi asrdan beri 16-chi asrda qurilgan bo'lsa umuman hozirgi paytgacha restavratsiya ishlari umuman olib borilmagan, ya'ni yaxshi holatda saqlanib qolingan. Buni o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin. Tarixiy joylarga kirganimizda, tarixiy joylarga borganimizda odamlar qanaqadir shubha gumon paydo bo'ladi. Restavratsiya qilingan, oldin ko'rish qanaqa bo'lgan ekan degan fikrlar keladi. Lekin bu yer masjid bo'lgan bo'lsa, umuman restavratsiya qilinmagan narsalar. Peshtoq ham juda ham nozik. Bilasizmi, Buxoroning eski shahar qismida yana bir vaqt o'z hukmini o'tkazmagan masjid bor. Bu ham bo'lsa Xo'ja Zayniddin jome masjidi va Xo'ja Zayniddinning qabrlari ham aynan mana shu masjidning bu tarafida joylashgan ekan. O'zining salobati bilan bu masjid ham ko'pgina Buxoroda joylashgan tarixiy obidalardan farq qiladi. Usullari bir tarifga ega bo'lsa, uning ichki ko'rinishi, ya'ni xonaqoh har bir tarixni sevuvchilar uchun katta zavq bag'ishlaydi. Buning asosiy boisi esa deyarli restavratsiya qilinmay naqshlari va bo'yoqlari o'zining asl holini saqlab qolishida. Haqiqatan ham o'sha davr naqqoshlariga qoyil qolmasdan iloj yo'q. Naqshinkor va hozirgacha o'z jilosini yo'qotmagan shift o'zining ranglari bilan sayyohni jalb etuvchi devorlardagi naqshlar. Mana bu peshtoqlarga agar razm solsam, hattoki rangi ham shu davrdan beri saqlanib qolgan izlar, ya bo'lsin. Buxoro shahri bu o'zining ko'rinishi, o'zining mana shunaqa tarixiy obidalari, jome masjidlari, maqbaralari bilan alohida ajralib turadi. Azizlar, yana bir ma'lumot. Aynan Xo'ja Zayniddin hazratlari Buxoro amirligida 25 yil davomida qozilik qilgan ekanlar. Va mana bu yerda tarixiy bo'lgan hovuz ham bor. Aynan mana shu hovuzni yonida Xo'ja Zayniddin niyat qilib Imom Buxoriy hazratlari sharafiga aynan mana shu masjidni qurdirgan ekanlar. Va hovuz esa mana boy aytib o'tganimizdek Buxoro shahrida aynan tarixiy bo'lgan joylarda hovuz aynan bu tarixiy yodgorlikni oldida maqbarani oldida bo'lishi tabiiy. Bu yerda ham mana ko'rib turganingizdek hovuz bor. Yana bir muhim narsaki, bu yerni ko'pchilik sayyohlar bilmaydi va Buxoro shahridagi juda kam kelinadigan tarixiy obida ekan. Endi biz Buxoro shahrini har bir nuqtasida bo'layapmiz. O'sha ko'rsatuvlarimiz davomida ko'rsatilmagan joylarga kelyapmiz. Sizga yana ham marshrut oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, bu yerni marshrutini aynan. Mana bu ko'rib turgan gumbaz, bu Masjidi Kalonning gumbazi. Shundoq Masjidi Kalonning orqa tarafida joylashgan. Feruzaba, katta rahmat. Sayohat menga juda ham yoqdi. Buxoro shahriga juda ko'p marotaba kelgan bo'lsam ham, to'g'risini aytsam, aynan bu sayohat boshqalardan farq qildi. Nimaga deganda, Buxoroni boshqatdan kashf qildik. Buning uchun Anor Travel'ga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Sizga ham katta rahmat. Arzimaydi. O'ylaymanki, sizga tayyorlab bergan sayohat dasturimiz sizga ma'qul bo'ldi. Juda ham. Aytgancha, sayohat dasturimizga kechki ovqat ham kiritilgan. A, demak, bu turni ichiga kechki ovqat ham bor. Kiritilgan. Ovqatdan voz kechish yo'q, azizlar, shunday ekan. Birinchi o'rinda rahmat deb qolamiz. Yana bir bora. Siz ham agar Buxoro sharifiga qarab yuradigan bo'lsangiz yoki Buxoro sharifiga emas, umuman O'zbekiston hududida agar sayohat qilmoqchi bo'lsangiz yoki chet elga sayohat qilmoqchi bo'lsangiz, Anor Travelga murojaat qilishingiz mumkin. Bilasizku, xush ko'rdik ko'rsatuv faqat yaxshilarni tavsiya etadi. Rahmat sizga ham. Mana sayohatimiz deyarli yakunlandi. Bugungi o'tgan kunimdan afsusdaman. Juda ham qiziqarli tarzda o'tdi. O'ylaymanki, siz aziz tomoshabinlarga ham bugungi sayohat juda ham ma'qul keldi.
Va hozir kechki ovqat. Shunday ekan, Anor restoraniga kiramizda bu yerdagi xilma-xil taomlardan birini tanlaymiz. Qani, ketib olamiz. Xullas, bu yerda turli taomlar tayyorlanar ekan va asosan turk oshpazlari ishlar ekan. Bu yerda taomlarni xilma-xilligi juda ham ko'p. Odatda aynan menyuda ko'p taomlar bo'lsa, shef-poverlarni o'ziga qo'yib beraman, ya'ni ular qaysi taom bilan xush ko'rdik jamoasini lol qoldira oladi. Aynan Anor restoranini maxsus taomini birgalikda ko'ramiz. Bo'lmasa maxsus taom juda ham shinam restoran ekan. Va endi taomlarni ko'ramiz. Qani mazalimikin yo u darajada basmi? Buni hozir yeb ko'rganimizdan keyin bilamiz. Lekin restoran menga juda qandoq. Shinam, tinch. Mana menga bardak choy kelishdi. Turk choyi. Bu Azerbaycan'a borganimizda ham, Turkiya'ga borganimizda ham juda mashhur choy. Ko'rsang, aytsam, aynan mana shu bitta salat yetdim, lekin bu yerda umumiy hisobda 4 ta salat gap bo'lishi mumkin emas. Birma-bir tatib ko'ramiz-da, mazasiga baho beramiz. Bu yerda nafaqat turk taomlarini, balki milliy taomlarni ham buyurtma qilishingiz mumkin ekan. Rahmat katta, rahmat. Rahmat. Olot somsa. Hozir bir adashmasam 10 yillar oldin Buxoro shahriga kelsak, olot somsani deyarli Buxorodan tashqari boshqalar bilmas. Hozir olot somsani hamma biladi. Bir so'zni aytganda, kabobi juda ham mashhur Buxoroni bilamiz. Kabobsiz Buxoro taomnomasini tasavvur qilish qiyin. Har bir Buxoro kafeda albatta olot somsa bor. Somsani yeb bo'lishim bilan menga issiqqina sho'rva olib kelishdi. Bir qulaylikni sizlarga aytib o'taman, agar sayohat qilmoqchi bo'lsangiz, nafaqat Buxoroga, balki jarmaga O'zbekistonimizni xohlagan go'shasiga. Agar tur xarid qilsangiz, mana shunday taomlanish ham aynan shu turning ichiga kiradi. Va o'ylaymanki emas, o'zi haqiqatan ham bunda o'ylab qarasa, agar tur xarid qilsangiz, sizga ancha arzon tushadi. Bu bir, ikkinchidan vaqtingiz tejaladi. Masalan, qanaqadir bir boradigan o'sha ziyoratgohlar bo'ladimi yoki transfer, hammasi siz kelishingizdan oldin ovqatlar tayyorlantirib qo'yiladi. Bu ham qaysi ma'noda vaqtni tejash maqsadida qilingan. Maslahatim, Anor Travel bilan sayohatingizni amalga oshiring. Uni ichib bo'lganimdan keyin esa menga ajoyib taom tortiq qilishdi. Menga taom emas, ovqat emas, san'at asari olib kelishdi azizlar. Taomni o'zi ko'rinishi menga yoq, talmazasini tatib ko'rganda, mazasiga ham baho beramiz va eng asosiysi tortiq qilinishi ham menga juda ham yoqdi. Bu ham qanaqadir bir gurmanlarni, qo'randalarni qanaqadir bir yana ham qiziqtirish. Hozir endi mazasiga baho beramiz. Birinchi albatta go'sht tatib ko'ramiz. Soch taomi qanday ekan? Bismillah rahmon rahim. Qarang. Gap bo'lishi mumkin emas. Xullas, taomlanib bo'lib, biroz kechki Buxoroni sayr qilamiz. Aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, shuning bilan ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlardan har doimgidek mana shahar Qalandarzoda bo'ldi. Jannat makon O'zbekistonimizning turli go'shalarida uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.